qayerda gunoh qilgan bo'lsangiz ham haqiqiy tavba qiling, Alloh taolo kechiradi. Bandalarni huzurida emas, Alloh taologa haqiqiy ruku qiling, haqiqiy sajda qiling. Ey Robbim, men adashgan ekanman. Shu xatolik kamchilikka men yo'l qo'ygan ekanman. Seni mag'firating keng. Sen kechirmasang kim kechiradi? Jannat do'zax seniki, dunyo oxirat seniki. Sen o'zing meni gunohlarim kechir yashirding. O'zing gunohlarim kechirmasang kimga boraman deb mahkam tavba qil. Yalining, yolvoring, so'rang Alloh taologa. Shunda Alloh subhanahu va taolo oyatni oxirida innalloha yaghfiru zunuba jami'a dedi. Alloh taolo hamma gunohlarni kechirib tashaydi. Va yana oyati davomida innahu huval g'afurur rahim. Eng kechirguvchi va eng rahimli bo'lgan bu Alloh subhanahu va taolo.